Davlat mablag'lari har bir mamlakatning umumiy mablag'i bo'ladi. Uni byudjet deb atashadi. Byudjetga mablag'lar soliqlardan, tabiiy boyliklarni sotishdan yig'iladi. Yig'ilgan mablag'lar jamiyat manfaati uchun, xalq hayotini yaxshilash uchun ishlatiladi. Ishi yurishgan mamlakatlar, ularning siri nimada? Gap shundaki, bunday mamlakatlarda o'sha byudjet, ya'ni xalq boyliklari to'g'ri sarflanadi. Ya'ni byudjetga yig'ilgan pullar maqsad manziliga yetib boradi. Qanday qilib? Byudjet pullari sohalar bo'yicha taqsimlangandan so'ng, imkoni boricha to'g'ridan-to'g'ri manziliga yetib boradi. Mazkur yo'l esa jamoatchilikning ko'z oldida bo'ladi. Ishi yurishmagan mamlakatlarchi, ularning muvaffaqiyatsizligiga aynan byudjetning noto'g'ri sarfi sabab bo'ladi. Qanday qilib? Byudjet taqsimlangandan keyin mablag'lar manziliga yetishi jarayonida bir qancha qo'llardan, ya'ni idora-yu tashkilotlardan o'tadi. Hamda bu yo'lni jamoatchilik kuzata olmaydi. Shuning uchun mablag'lar nima desak ekan, yo'qolib qoladi. Shunday qilib byudjetga pul yig'ilaveradi, yo'lda bir qismi yo'qolaveradi, yana yig'iladi, yo'qoladi va yana. Natijada sohalar rivojlanmaydi. Yo'lda yo'qolib qoladigan mablag'lar qayerga ketadi deb so'rashingiz mumkin. Bu mablag'lar yashirincha egallangani bois, egalari ularni yashirishga urinishadi. Yashirishning eng yaxshi usuli esa uzoqroqqa jo'natish. Shunday qilib, bunday mamlakatlarda byudjetga yig'ilgan pullarning bir qismi boshqa bir davlatlarning banklariga jo'natilaveradi va yana jo'natiladi. Va yana shunday qilib mamlakat rivojlanmaydi, chunki mamlakat boyliklarining bir qismi chetga chiqib ketaveradi. Shuning uchun ham qaysi mamlakat rivojlanishni istasa, mamlakat mablag'larini to'g'ri sarflashni yo'lga qo'yishi, yo'llarni tozalashi, shaffoflikni ta'minlashi zarur. Har bir so'mning sarfi o'sha so'mning egasi bo'lmish xalq, jamoatchilik nazoratida turishi kerak. Kuzatuvchi qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi. Zero faqatgina davlat tomonidan qo'yilgan tekshiruvchilar tekshirsa, ular bir kunmas bir kun sotiladi. O'z navbatida ularni tekshirib turganlar ham. Hozirda rivojlangan va rivojlanayotgan davlatlar mablag'larini shaffoflik, oshkoralik ila sarflayotganlari uchun rivojlanyaptilar.